Татуировка kimlar uchun san'at sanalsa, kimlar uchundir aqlsizlik hisoblanadi. Ushbu noan'anaviy san'at tarixi juda uzoqlarga borib taqaladi. Bunga misol qilib qadimiy hindu qabilalari udumlarini keltirishimiz mumkin albatta. Biroq tatuirovka faqat erkaklar uchun emas, balki ayollar o'rtasida ham ommabop bo'lgan davrlar yoki mamlakatlar mavjuddir. Jahonning rivojlangan mamlakatlarida, xususan Amerika Qo'shma Shtatlari va Yevropada tanaga surat chizdirish 1860-yillarda boshlangan. 1897-yilga borib esa u ommalashib borgan. 1907-yil Mott Wanger ismli ayol Amerika Qo'shma Shtatlarida birinchi ayollar tatuirovka saloni ochgan. Bizning davrimizga kelib esa tatuirovka san'at darajasiga ko'tarildi va bir qadar oldinlab ketdi desak mubolag'a bo'lmaydi.